Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun haftaning juma kuni Urgut mol bozoridan mana ko'rsatamiz. Mana shu sigirimiz bolasi bilan suti bor. 12 million deyishyapti. 12 million deyapsizmi aka? Bolasi o'shami? Hozir bolasini ham ko'rsatamiz. 12 million deyaptilar. Akamiz uni sigirimiz suti bor. Yaxshi sigir, chiroyli sigir ekan. Aziz do'stlar, ko'ringizlar, mana bolasi oldida. Bolasi oldida 12 million deyaptilar, kelishtirib beradilar. Sigirlar narxidan bugun video chiqaramiz aziz do'stlar. Mana bolachasi. Mana yana ikkinchi sigirimiz bolasi oldida. Aka bu sigirimiz nechta pul bo'ldi? Mana shu sigir aka 6 million deyamiz. 56 turibdi. Bolasi bilan. Bolasi bilan. Yo'q. 6 million deyapsiz ana. Bolasi bilan 6 million aziz do'stlar. Bolasi bilan 6 million. Suti bor, suti bor. Suti bor, bir 4 litr sut beradi. 6 million deyaptilar. Mana bu bolasi mana. Qo'yizam bor. Mana bolasi. Mana shu sigirimiz. Jonivor mana. 6 million deyaptilar. Kelishtirib beradilar. Akamiz kelishtirib beradilar. Bu 8 million ha? Nechta litr suti bor? 10 beradi-ya. Mana 8 million deyishyaptilar akamiz. Mana bolasi novbosicha. Ko'ringizlar aziz do'stlar, 8 million kelishtirib beraman deyaptilar. 10 litr suti bor. 10 litr sutiga javob deyishyaptilar. Mana sigirimiz. Mana oyoq qismlari. Mana sigirimiz 10 litr suti bor ekan, kelishtirib beradilar. Mana bolachasi ham yonida turibdi mana. Mana bolasi. Mana do'stlar, yana katta sigirlarimizdan, sutli sigirlarimizdan baraka bo'lyapti. Bugunda yettasi bor, nodi. Yetalayman deyapti. Davay aka. Nima bo'lsa pesh qo'yadi. Bor, ochang kishini ko'rsating. Olaymi? 11 million baraka bo'lyapti. 11 million baraka bo'lyapti aziz do'stlar. Sigirimiz bu ham 10 litr suti. 10 litr suti bor. Mana aziz do'stlar, ko'ringizlar. Mana oyoq qismlari. Shini bitta ochib ko'rsat. Mana bolasi. Bolasi yonida. Mana bolasi yonida. Aziz do'stlar, 11 million baraka bo'lyapti mana hozir. Mana akamiz qo'llarini berib baraka qilyaptilar. 11 million. 11 million baraka. Mana sigirimiz aziz do'stlar. Bolasi xunojin. Mol yavosh onajon. 10 million nevarachamiz o'tirib topsa ham qimillamaydi. Qo'li savdosini teng pulidan qoldirib o'tib ketdi. Suti bor. Ana baraka, pul berdilar. Ana saldo bo'lyapti aziz do'stlar. 10 million deyaptilar. Hozir oldindan ko'rsatamiz. Mana aziz do'stlar. Mana sigirimiz. Baraka bo'lyapti. 10 million kami bor. 10 million kami bor. Baraka bo'lyapti. Yaxshi sigir, suti bor mana. 10 litr, 8 litr sutiga javob deyishyaptilar. Mana baraka bo'lyapti. Ha, 8 million qilgan ekan, bermagan ekanlar akamiz. Mana aziz do'stlar, yana boshqa sigirlarimiz.
Mana. Katta sigirlarimiz. Ko'ringizlar. Akıllari bor mana, sigirlar ko'p. Mana sigirlar, bolasi yo'q ekan, ular bolasi yo'q ekan. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Ha, sigirlar narxidan. Nech milldan aka? Seni o'zing olaveradi. Yo'q, yo'q, o'zlar emas. Nech milldan? Narxini aytavering. 11. 11 dan a? Bolasi yo'q. Bolasi bor 11 milliondan ekan. Mana aziz do'stlar, yaxshi sigirlardan. Katta. Bir 10 litr suti bo'lsa kerak. 10 litr suti bor. 11 milliondan deyishyapti akamiz, kelishtirib berar ekanlar. Urgut mol bozordan. Mana aziz do'stlar. Mana buni bolasi juda chiroyli ekan. 12 million deyishyaptilar. 12 million mana. Ha. Ha, aka. Mana oyisi 12 million suti bor. 12 ta sut beradilar deyishyaptilar mana. Mana jonivor. Mana bolasi. 5 litr suti mana sigirimiz. Uzun sigirlardan. Mana aziz do'stlar. Aziz do'stlar, qo'ylar narxidan chiqarishga harakat qilamiz. Ko'ringizlar aziz do'stlar, mana katta katta qo'chqorlar. Ular narxi bular narxi aziz do'stlar 3.5 million, 4 millionlik uni katta qo'chqorlarimiz. Boqilgan qo'chqorlar. Aziz do'stlar 17 dan bo'pti. Mana shu qo'ylarimiz 17 dan bo'pti. Ena balasi nechi bo'ldi? Bu boshqaniki. Bu boshqanikimi? Ha. Mana 1 million 700 ming so'mdan mana shu qo'ylarimiz. Mana shu qo'ylarimiz sotilgan. Hozir ena balasi bor mana. Balasi qochib qoch. Ena balasi mana. Mayli rahmat aka. Nechi pul bo'ldi aka? 13 bo'ldi, 13. 13. Oldingmi? Sotasam. Oldingmi endi foydasi bo'lsa? 13 ga sotsam? Ech. 50 mingdan beraman. Sochim balasi 13. 3 yosh. Nima? Qo'llarimiz. Qana tushmaydi, bozor yuribsiz. Bu rossiyski taka nechi bo'ldi? Nechi pul ekan bu? Echki. 2 million. 2 million. 3ta qoyoq. Rossiyski taka. Rossiyski taka. Ha? 1 millionni beraman. Aziz do'stlar, 2 million ekan, narxi 2 million ekan. Nasiya ber. Rossiyski echki. Ha, shayxon qani? Aka benim oldum hozir onu. Takayım. Takayım. Bunun modası ham bormi? Modası 3.5 milliondan sotdi. Sotdi hozir mi? Yo'q, kecha sotdim. Bog'oz edi modu. Beretdi, u 2 ta chiroyli suratlar. Aka, tajriba. 5 puldan bo'ldi bu. 5 million bo'ldi. Ikkovi 5 million. Mana do'stlar, ikkovi 5 million.
Anaz dostlar. Şu nohutlarımız 4 milyondan satılıbdı. Çok mu şaştı kabir sen? Bana oyak kısımları. Bana bakulay digen nohutçalar. 4 milyondan satılıbdı. İkisi 8 milyon bo'pti. Sotildi nechta kunda? 6. 16. 16 ikkovi. Xo'p. 16 ga 2 ta ina bola ekan ular. Hozir do'stlar bolasi bilan mana 4 ta qo'y 4 million 600 ming so'm sotilgan. Bolasi qo'shqormi? Oldunuz mu acil ekan? 4 milyon 600 milyon aziz dostlar. Bu tarafı memazettim lan. Güzel koy. Bu yana kaydı kaç kere sonra komandayı koydu sonra. Bu kadar 40 kadar.